bolaga qilish o'n uch valiylik ota ona va qarindoshlarning burchi va yosh bolalarning haqqidir yetti yoshdan balog'at yoshiga yetguncha bo'lgan bolalarga valiyga o'zidan katta rahbarga muhtojdirlar bu ham agar ota ona bo'lmasa yaqin qarindoshlariga yuklatiladi valiylik arab tilidagi vali so'zidan olingan bo'lib yaqin bo'lish ishini qilish va himoyasiga olish ma'nolarini bildiradi shariat istilohida esa valiylik ba'zi kishilarga shariat bergan haq bo'lib uning egasi u ila o'zgaga gapini gı o'tkazadi bunda mazkur o'zganing roziligi shart emas musulmon farzandga hurlik mukallaflik va musulmonlik sharti ila asabalar o'z tartiblariga binoan valiy bo'ladilar asaba so'zi avval aytganimizdak yaqin turgan yopishgan degan ma'nolarni anglatishini eslatib qo'ymoqchimiz shu ma'noda kishining yaqin erkak qarindoshlari ham asaba deyiladi chunki unga nisbatan biror xavf xatar tug'ilganda o'sha qarindoshlar kelib uni o'rab turib himoya qiladilar o'zlarining hayotlarini xavf ostiga qo'yib undan dushmanni daf qiladilar shuningdek moliyaviy to'lovlarga ojiz bo'lib qolsa ham o'shalar to'laydilar shuning uchun ham ular merosga haqli bo'lganlar asabaga ota bobo o'g'il o'g'ilning o'g'li tug'ishgan aka uka ota bir aka uka tug'ishgan aka ukaning o'g'illari tug'ishgan amakilari boshqalar kiradi Asabalar 3 xil bo'ladi birinchi o'zi asaba kishiga ayol vositasisiz nasabi qo'shilgan shaxs ikkinchi boshqani sababidan asaba uchinchi boshqa bilan birga asaba o'zi asaba bolganlar to'rt jihatga bo'linadi birinchi o'g'illik jihatidan bunga shaxsning o'g'illari va o'g'illarning o'g'illari kiradi ikkinchi otalik jihatidan bunga shaxsning otasi va otasining otasi atası kiradi uchinchi aka ukalik jihatidan bunga tug'ishgan tağış, aka ukalar ota bir aka ukalar tug'ishgan aka ukalarning o'g'illari ota bir aka ukalarning o'g'illari kiradi ona bir aka ukalar o'g'illari asabaga kirmaydi chunki ular ona tomonidan ulashgandirlar to'rtinchi amakilik jihatidan bunga amaki ota bir amaki emekli, o'z amakisining o'g'li ota bir amakining o'g'illari kiradi o'zi asaba bo'lganlar yuqorida zikr qilingan tartibda vodiylikka da'vogar bo'ladilar agar shaxsning o'zi asaba bo'lgan bir nechta qarindoshlari bo'lsa ularning bir biridan ustunligini ajratishni o'ziga xos uslubi bor shaxsga asabalik jihatidan ustunligini aniqlash bunda oldin o'g'illar keyin otalik undan keyin aka ukalik va nihoyat amakilik jihatlari turadi nikohda o'g'il bo'lsin qiz bo'lsin musulmon farzandga voliy bo'ladigan shaxsga bir necha shartlar qo'yilgan birinchi hurli qul odam voliy bo'la olmaydi ikkinchi mukallaflik ya'ni balog'atga yetgan va oqil bo'lish uchinchi musulmonlik musulmonemas odam musulmon shaxsga vali bo'la olmaydi agar asabalardan vali bo'lmasa so'ngra ona bo'ladi onaning nikohda asabalardan keyin valiy bo'lishi imom abu hanifa rahmatullohi alayhning qavullaridir ibn abbos roziyallohu anhu o'z xotinlariga boshqa eridan bo'lgan qizga valiy bo'lishga izn berganlar so'ngra ona tomondan bo'lgan qarindoshlar yaqinliklari tartibida bo'ladilar bunda avval qiz keyin o'g'ilning qizi kızı, qizning qizi kızı, o'g'ilning o'g'lining qizi ota bir ona bir opa singil ota bir opa singil ona bir opa singil bo'lib ketaveradi valiyning qo'l ostida balog'atga yetmagan yosh bolalar esi jinnilar va aqlidan nuskan, nuqsoni borlar bo'ladi valiylik uch xil bo'ladi birinchisi jonga valiylik bunga molimuk moli ma, yo'q yosh bola misol bo'ladi bunda valiy unga taom beradi odob beradi va voyaga yetganida nikohlab oilalik qilib qo'yadi ota ona va boshqa voliylarning balog'atga yetganlari yetganlarni agar ularning o'zlari istamasa nikohga taloqqa majburlashga va molini olishga haqlari yo'q ikkinchi molga valiylik bunda molni tasarruf qilishni bilmaydiganlarning moliga qarab turish uchun Uç, valiy bo'ladi alloh taolo niso surasida marhamat qiladi azu billahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim alloh sizlarga hayot tirgagi qilib qo'ygan mollaringizni esipastlarga bermang ularni o'shandan rizqlantiring kiyintiring va ularga ma'ruf so'z ayting esipastlar mol mulkni yaxshi tasarruf qila olmaydigan kishilar va yetimlardir biz esifast deb tarjima qilayotgan ibora arabchada safih deyiladi ko'pligi u bo'ladi bu so'z aslida yengillik ma'nosini anglatadi shundan kelib chiqib esi pastlarini mol mulk tasarrufiga yengiltaklarcha munosabatda bo'luvchilar deyishimiz mumkin oyatda zikr qilinayotgan mol aslida o'sha şey esi pastlarning mulki otasidan yetim qolganlarning haqqi ammo ularm mol tasarrufida esi past bo'lganlari undan oqilona foydalana olmaganlari boisdan yetimlarga valiy bo'lgan shaxslarga molni ularga bermaslik amr qilinmoqda alloh sizlarga hayot tirgagi qilib qo'ygan mollaringizni espaslarga bermang bu amirning bayonida mollarini demasdan mollaringizni deb xato xitob qilinishida ham katta hikmat bor qur'oni karim espaslarning shaxsiy xususiy mollariga ham jamoatning moli deb qaramoqda demak musulmonlar qo'lidagi mol mulk ayni vaqtda musulmon jamoasining ham mol mulki hisoblanadi o'sha mol bekordan bekorga sovurilmasligiga jamoat ham javobgardir chunki mol mulk yakka shaxslarning jamoalarning ham hayotida ulkan qiymatga ega shuning uchun ham uni alloh taolo oyati karimada alloh sizlarga hayot tirgagi qilib qo'ygan deb ta'riflayapti ha bu dunyoda mol mulkka islom shunday nazar bilan qaraydi har bir musulmon qo'lidagi molning muhofazasini ta'minlaydi agar esi topshirib qo'ysa o'zimni molimni sarf qilyapmanku deb jamoatchilikni ham ko'pgina yaxshiliklardan mahrum qilishi mumkin ushbu oyati karimaga amal qilib ulamolarimiz hajr deb atalgan qoidani ishlab chiqqanlar bu so'z dug'oviy jihatdan qotirish ma'nosini anglatadi amalda esa esi ya'ni molni yaxshi tasarruf qilishni bilmaydiganlarga o'z holicha mol mulk ishlatishni man etishdir hajr turli hollarda joriy qilinadi misol uchun yetimni yoshi kichik bo'lsa unga hajr joriy qilinadi chunki kichkina bolalar o'ziga meros sifatida qolgan mollarni mustaqil tasarruf qila olmaydilar hayotni bilmaslik oqibatida molni noto'g'ri sarf qilib undan ajralib qolishlari mumkin shuning uchun uning moli uni otalikqa olgan shaxsga topshiriladi otalikqa olgan kishi esa bu molni omonat bilan saqlab yetim voyaga yetganda esi pastlikdan chiqqanda o'ziga qaytarib beradi shuningdek majnunlik tufayli ham hajr qilinadi o'z Öz o'zidan ma'lumki majnun odam mol mulkni zoya qiladi uning moli ham omonat sifatida unga yaqin kishilardan biriga topshiriladi alloh shifo berib tuzalib qolsa yana o'ziga qaytariladi molni hajr qilishning sabablaridan yana biri noo'rin sarflashdir aqlida va dinida nuqsoni bor kishilar molni noo'rin sarflaydigan bo'lsalar ularning moli ham hajr qilinadi chunki ular o'zlarining esipasliklari bilan nafaqat o'z shaxslariga balki musulmon jamoasiga ham katta zarar keltiradilar shariatimizda kasodga uchraganlarning molini hajr qilish ham bor bir odam bir qancha qa shaxslarni shaxslardan qarz olgan uni qaytarib bermayapti iloji yo'q qarz beruvchilar qoziga arz qilsalar qozi qarzdorning molini hajr qiladi ya'ni molini o'zicha sarflashni unga man qilib qo'yadi uning hisobiga tushgan molni qarz berganlarga bo'lib berib turishni joriy qiladi tabiiyki hajr tufayli mollarini olib qo'yish mol egalariga qattiq botadi bu holni e'tiborga olib oyatning ikkinchi yarmida ularni o'shandan rizqdan rizqlantiring kiyintiring va ularga ma'ruf so'z ayting deyilmoqda shunga binoan esipastlarga ularni hajr qilingan mollaridan yeb ichish va kiyinishga ya'ni kundalik hayotiga sarflab turiladi ularga yaxshi so'zlar aytiladi ya'ni tushuntirish olib boriladi <laughs> hajr <laughs> unga zulm emas koni foyda ekani bayon qilinadi uchinchi jonga va molga valiylik bunga yetim va boy bolaga vali bo'lish misol bo'ladi bunda vali yetimni tarbiyalab o'stirish bilan birga uning molini muhofaza qilishga ham mas'ul bo'ladi